Endi tezkor va quvnoq savollarga o'tamiz. Shundan keyin tugatsak ham bo'ladi. Sen Real Madridda birga o'ynagan eng quvnoq futbolchi. Eng quvnoq Luka Modric. Hazillashyapsanmi? Nahotki Modric? Ya'ni u o'zi buni xohlamagan, lekin u qilgan ishlar chetdan juda kulgili ko'rinardi. Meni rosa kuldirgan. Eng jiddiy futbolchi, eng jiddiysi barcha birga o'ynaganlarim ichida. Eng jiddiysi Raul. Mashg'ulotlarda seni hayron qoldirgan futbolchi. Buni aytganman, Isco va Luka Modric. Bu ikkalasi to'p bilan shunday ishlarni qilardiki, ularni ko'rib men bu imkonsiz derdim. Eng yomon raqqos, eng yomon raqsga tushganmi? Sen? Madre mia. Seni eng yaxshi tushungan murabbiy Zizu va Ancelotti, lekin Zizu shunday ediki, Marchelin, sen o'yna. Casemiro u yerda himoyadagi ishlarni qilaveradi. Sen esa bahra ol. Kam odamlar eslaydigan seni ijro etgan eng yaxshi assist. Liverpoolga qarshi o'tgan o'yindagi uzatma. Bernabeuda Karim Benzemaga pas berganman. Shunisi juda chiroyli chiqqan. Karim shunchaki boshi bilan to'pni darvozaga kiritib qo'yish kerak bo'lgan. Seni juda yaxshi bilgan jamoadoshing. O'z davrida Roberto Carlos, to'g'ri biz u bilan kam o'ynagan bo'lsak-da, u menga juda ham ko'p yordam bergan va meni yaxshi bilardi. Lekin menimcha bu Casemiro. Hayotingdagi eng og'ir o'yin. 5-0. U yerda Camp Nou'da bo'lgan o'yinmi? To'pni ko'rmagandik, Ikir. Umuman ko'rmagandik. Xuddi ko'z oldimizdagi pardalar tushirib qo'yilgandi. Bu yerda nimalar bo'lyapti degandim. U paytda Xavi, Iniesta, Pedro bizga o'shanda tarixdagi eng yaxshi Barsa duch kelgan. Pedro hozir uni negadir ko'pchilik eslamaydi. U avvaldan jamoada bo'lgan. Iniesta, Xavi, Messi aynan o'sha davrdagi futbolchilar, ajoyib jamoa edi, shunday bo'lgan. Xo'p, Marcelito, kelganing uchun rahmat do'stim. O'ylaymanki, vaqtni yaxshi o'tkazdik. Shunday, men o'zim mazza qildim.